assalomu alaykum oramizdagi odamlar ijtimoiy siyosiy tok shousi yana efirda ayollari baxtli yurt bugun shu haqida gaplashamiz assalomu alaykum dasturimizni boshladik yurtni tinchligi el yurt salomatligi umuman mana shu zaminda yashashdan asosiy maqsadimiz ham yashashimizni istagi mana shu avlodlarni davomchisi sifatida biz bir uh, ulug' zotga ya'ni o'sha insonlar orasida deydigan bo'lsak insonlar orasida eng in hurmatli bo'lgan bizni ikkinchi tarafimiz ya'ni ayollarimizga shubhasiz mehr va chiroyli sevgi ko'zlari bilan boqamiz judayam chiroyli ta'riflar bilan ko'rsatuvimizni boshladingiz yurtimizda <laughs> ayollarimizni o'rni va mavqeini yanada mustahkamlash borasida davlatimiz tomonidan ham ahamiyatga molik ishlar amalga oshirilyapti zero bizni ko'rsatuvimizda ham juda ko'plab ayollar murojaat qilganlar va ularni deyarli barchasiga ekspertlarimiz ko'magida yurtdoshlarimiz yordamida yordam qo'lini cho'zganmiz imkon darajasida ularni muammolarini hal qilishga harakat qilganmiz qahramonimizni studiyamizga taklif etsak bo'ladi uchtepa tumanidan babayeva fotima opa marhamat marhamat assalomu alaykum xush kelibsiz assalomu alaykum assalomu alaykum mana biz ko'rsatuvimiz boshida ham aytdik bugun yil hisobi sifatida bugun g tayyorlaganmiz sizda qanday muammo bor edi va mana shu muammo o'tayotgan yil davomida o'z ijobiy natijasini ya'ni o'zini xulosasini bera oldimi Men uzoq vaqt davomida shu kokartroz kasallik bilan kasallanib yurgan paytimda shu mahallamizi raislari ayollar boshqarma ayollar faol ayollar faolligi kelib xabar olib shu kasalligim to'g'risida xabardor bo'lishdi keyin hokimiyat o'sha mehnisa kabulovna keyin yo matluba kabulovna va mehri qurbonovna shu mahalla raisimiz furqat furqat aka yordamida shu kasalligim to'g'risida xabardor bo'lib manga moddiy yordam ayollar daftariga qo'yib moddiy yordam ko'rsatildi va bu kasallik bilan qanchadan beri qiynalib kelayotgandingiz besh yil davomida ancha qiynalib yurdim og'riq oyog'imda kuchli og'riq o'tirib turishga qiynalib shu kasallik bilan ancha vaqt davolanolmay yurgan paytimda shu mahalla faollari shu hokimiyat tarafdan ozgina yordam ko'rsatildi <imitation> shu operatsiyamni muvaffaqiyatli o'tkazib oldim demak hozir sizda asosiy shu besh yil mobaynida qiynalishingiz operatsiyani orqaga surishingizni asosiy sababi moddiy qiyinchilik bo'lgan to'g'rimi bugungi tashrif buyurgan mehmonimizni taniysiz a aynan sizlarga murojaat qilganmilan biza xonadon bay o'rganish jarayonida fuqaroyimizni <imitation> muammolarini aniqladik aniqlaganimizdan keyin <imitation> sektor rahbarlariga tuman <imitation> mutasaddi tashkilotlariga xabar berdik ular bilan birgalikda xonadonlarga kelib oilaviy shifokorimiz ko'rilaridan o'tdilar lar ularni xulosalaridan kelib chiqib jarrohlik amaliyoti ularga zarurligini aniqladik ayollar daftariga kirgizib 42 ikki millionlik jarrohlik amaliyotini o'tkazdik bugun uchtepa tumanida mana shu qahramonimizga o'xshagan 8400 ming nafar sakkiz ming nafarga yaqin ayollar ayollar daftariga kiritilgan va ularni aksariyatiga mana shunday jarrohlik amaliyoti deymizmi yoki deylik boshqa moddiy yordam ma'naviy yordam psixologik yordam tibbiy yordam doimiy ravishda ko'rsatib kelinyapti bunaqa misollar juda Buna ko'p bir narsani alohida ta'kidlashimiz kerakki bugun ayollar daftariga kiritilgan ayollar qayta o'qitilib kasbga o'qitilib yoki deylik sog'ligini tiklab ayollar daftaridan chiqarilyapti va ular joriy yilda mana shu e, to'qqiz mingga yaqin ayollarimiz bo'ladigan bo'lsa ularni ellik foizdan yuqorisi ayollar daftaridan chiqarildi ya'ni kasbga o'qitilyapti e, ularni ishga joylayapmiz bandligini ta'minlayapmiz qolaversa sog'ligini tiklashga yordam beryapmiz bitta ko'kcha oqtepa mahallasi misolida aytadigan bo'lsak bir ayolimizni hindistonga borib buyragini davolab kelishi uchun birgina ayolimizga uch yuz million so'm mablag' ajratilgan bu kichkina summa emas bunaqa misollar juda bisyor mana siz mana shunday bir darddan forig' bo'ldingiz deya ayta olasizmi bugungi kunda jamiyatdagi o'rningiz qanday sizni xudoga shukur mana ancha yaxshiman o'zim mustaqil oyoqda yurib hech kim yordamisiz bemalol <laughs> <laughs> yuribman <laughs> bunga avvalambor hurmatli prezidentimizga katta rahmat deyman shunchalik ayollarga yordam ko'rsatib masalan qiynalgan ayollarni oyoqqa turg'izib ish faoliyatiga tushishga shunchalik yordam berganlar uchun katta rahmat aytaman ishga tushdingizmi ha hozirda ishga tushib ketdim hamshirasizma hamshira bo'lib ishlaysiz demak insonlarni dardiga hozir malham bo'layapsiz malham bo'lib yuribmiz xudoga shukur mana siz ko'rsatuvimizda ko'p ishtirok etasiz ayollarimizni qizlarimizni ko'rgansiz va turli muammolarni mana shu yerda hal qilganmiz imkon darajasida ko'rsatuvimizni boshqa ko'rsatuvlardan farqi haqida so'ramoqchiman va shu bilan birgalikda bizga yozishadi faqat muammo muammo olib chiqasizlar hayotni o'zida muammosi yetarliku degan so'zlarni aytishadi yo'q aynan mana shu ko'rsatuvda e, ekspertlar orqali shu yer o'zida amaliy yordam ko'rsatilganini guvohi bo'laman man chunki juda ko'pchiligi xursand bo'lib ketishadi yaqindagina bir ayolimiz uyda kasalmand ekanlar ularni turmush o'rtoqlari ish so'rab keldilar ana shu ish so'rab kelganlarini o'zida o'zingiz ham guvohsiz aynan besh minut shu ko'rsatuvni boshlanishiga besh minut o'tishi bilan uning e, ishini u muammosi hal bo'ldi bu juda katta yordam va ana shu e, fuqaro juda ham xursandchilik bilan chiqib ketdi Ma, man o'ylaymanki si juda katta ekspert sifatida ishtirok etgan aksariyat ko'rsatuvlarimizda aynan ayollarni muammolari ko'tarildi deylik o'sha oiladagi kelishmovchiliklar yoki deylik o'sha bandlik masalalari yoki boshqa masalalar ko'tarildi va eng muhimi ekspert bo'lib biz ham qaysidir ma'noda ularga yordam berdik maslahat berdik yuridik maslahat berdik viloyat hokimlariga qo'ng'iroq qildik yoki deylik viloyat hokimlarini mas'ullariga qo'ng'iroq qildik mana samarqanddan bir oila keldi o'sha uyma uy joy masalasida eslaringizda bor bu masalani hal qildik mana surxondaryodan keldi ona bilan qiz bilan kelin bilan qaynona uni kelishtirish xullas bunaqa misollar juda ko'p endi man ozgina qo'shimcha qilmoqchi edimki aksariyat ko'rsatuvlarda ham ekspert bo'lib qatnashganimda o'ylaymanki bu kabi ko'rsatuvlar mana shu muammolarni tezroq hal bo'lishida va boshqa bizni ko'rib turgan <gim, gim> teletomoshabinlar orasida agar shunday muammolar bo'ladigan bo'lsa kimga borib uchrashish qanday qilib masalaga oydinlik kiritishda juda katta yordam bo'lyapti lekin hozir bitta narsa bo'lyaptiki ayollarimizda o'z haq huquqini ham bilishyapti и e, sal bu narsa ko'paydi ham lekin aka gaplaringizni hammasi ma'qul bo'ldi juda ham yaxshi qabul qildim ko'p ko'paydi lekin bitta joyiga qo'shila olmayman ayollarimiz juda ham unaqa sodda emas oyo bilasiz man sizni ayarni bo'yin boshde bekorga aytilmaydi bo'yin qayerga qayrilsa o'sha yerga qayraydi mana yigirma birinchi dekabr kuni hurmatli prezidentimiz qo'l qo'ydilar mahallada yettilikni tashkil qilish masalasini yetti lik deganimizda endi shu paytgacha besh yil ishlab o'z vazifalarini bajarib keldi yana qo'shimcha bizarga soliq soliqdan biriktirildi xodim и ijtimoiy xodim biriktirildi ijtimoiy xodimni qiladigan masalasi asosan shu himoyaga muhtoj oilalar kelishmovchilik bo'lgan oilalarni muammosini o'rganib endi hamma narsani mahallani o'zida hal qilish rahmat shu mahalla ko'yda ayollarga yordam berganlar uchun mana shu qarsaklar va shu o'rinda biz navbatdagi qahramonimizni studiyamizga taklif etamiz chilonzor tumanidan sultonova shoiraxon opa marhamat assalomu alaykum xush kelibsiz xush bo'linglar keling yaqinroq tanishamiz nima muammo bor edi va qanday hal qilindi man chilonzor tumanidanman sultonova shoira bog'oriston mahallasida yashayman shu uy sharoitida tadbirkorlik qilaman uy sharoitida pishiruqlar uh, pishiraman ovqatlar qilaman har xil ovqatlar keyin yarim tayyormh uh, mahsulotlarni uh, sotaman <görstum> yetkazib beraman do'konlarga yetkazib beraman doimiy talab bor bo'lgan tadbirkorlik bilan ekansiz, chunki inson doim qornini o'ylaydi albatta Sharofa, bu oilaviy tadbirkorlikmi yoki qo'lingizda ishchilaringiz ham bormi yo'q xudo xohlasa <laughs> u oilaviy tadbirkor emas <laughs> o'zim bitta o'zim hozir yangi yildan xudo xohlasa <laughs> ikkita ishchim borikk ishchi olaman <laughs> xudo xohlasa demak ishchilar bilan ham ta'minlash kenaytirsh rejada bor ya'ni ikkita yangi ish o'rni yaratmoqchisiz ha xudo xohlasa bu taklif qachon ya'ni bu sizdagi bir fikr qachon uyg'ongan va uni hayotga tadbiq etish realizatsiya qilish qay darajada mushkul kechdi yoki oson kechdi y hamma narsani qiyinchiligi bo'ladi hamma narsani anaqa o'zi ancha yildan beri shug'ullanardim keyin mahallamizni anaqa hokimiyatdan gulnora to'laganova yordamligida bular sayyora umarova yordamligida manga anaqa ozgina nima deydi yo'l yo'riq ko'rsatishdi keyin микроволновный pech olish olib oberisd keyin mm -hmm. anaqa xolodilnik olib berishdi chunki manga u mikrоволнoni pech kerak edi somsalarimni qilishga yetkazib berolmayotgandim gaz bugun somsa olib kelganmisiz yo'q itta qo'shimcha qilib keting bu narsani sizga tekinga berildiham uy sharoitida zakazlarni iste'molchilarga tarqatib beraman yetkazib beraman qo'ing tekinga berildi shu narsalar sizga to'g'rimi sya ha tekinga berldiinga berlahozir o'zimni tanishtirib o'tsam man chilonzor tuman bahoriston mahalla xotin qizlar faoli umarova sayyora hikoyevnaman man o'z faoliyatim davomida o'sha yil boshida xonadon boy o'rganish jarayonida xonadonlarga kirganimizda to'g'ri to'g'ri aytib o'tdilar e, ishlarni endi yo'lga qo'yib bir ishlab bir ishlamay ishsiz ishsizman man manga ish kerak deganlarida biz albatta ayollar daftariga oldik ro'yxatiga hozir man tadbirkorman deganlaridan hozir o'zim ham quvonib ketdim xursand bo'lib ketdim to'g'risini aytganda bular ishlarini boshlash uchun ozgina turtki kerak bo'ldi subsidiya asosida xotin qizlar bo'limi tomonidan bularga ishlarini davom ettirishlari uchun pech berildi gaz pechi gaz pechi gaz pechi va muzlatgich berildi chunki bular o'sha o'zlari aytib o'tganlaridek yarim tayyor mahsulotlar ishlab chiqaradilar va pishiriqlar pishirishlarida o'sha o'zlariga shu kerak bo'lishi uchun ishlatishlari uchun shu nimalar zarur edi subsidiya asosida yana bular aytib o'tdilar man hali ishimni boshlamadimku bu kredit asosidami deb man aytdim yo'q opajon bu subsidiya asosida bu sizga tekinga degani hozir man o'sha yana bir bor takrorlab aytaman tadbirkorman deganlaridan juda yam quvonib ketdim ayollar daftaridan chiqardingizmi keyin albatta bular o'z o'zlarini band qildilar hozir ishlarini rivojlantirdilar mana ikkita ishsiz ayolimizni o'sha <muchos> kelinlarimizni hozir mana shu chiqib o'rganishyapti yanvardan у ish boshlaymiz deb ko'p ko'pb ha albatta kengaytiramiz deb to'g'ri shu o'rinda bitta savol bermoqchiman shoira opa bugungi daromadingiz qancha eh juda nozik savol bo'ldi bilasizmi davlat chunki hozir bizni tomosha qilayotganlar qiziqyapti ya'ni shu biznesni boshlamoqchi bo'lganlar bor uy bekalari endi nima desa bo'larkan bemalol arziydi ha bemalol xodim olaman deyaptilar demak demak daromad albatta demak mehnat qilsa tegi rohat bo'ladi mehnatni tegi rohat ozgina qiyinchiligi bo'ladi xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi albatta mana o'tgan haftada ikkita ajoyib bir hodisani guvohi bo'ldik birinchisi bu yil ayoli ko'rik tanlovini respublika bosqichida o'zimiz ham qatnashdik va eng faol ayollarni taqdirlashdi. ularga ko'rsatilgan ehtiromi va sovg'a salomlarini ham ko'rdik undan tashqari ochiq gender ma'lumotlar indeksida o'zbekiston kuchli yigirmata davlatlar ro'yxatiga kiritilgani bu ochiqchasiga gender siyosatini olib borilayotgani va gender stat uz axborot portalida bir yuz saksondan ziyod demak statistik ko'rsatkichlarni keltirilgani bugun biza dunyoga ochiqmiz lekin bunga erishish o'zi oson bo'ldimi degan savol mani nazarimda bu hududiy nuqtai nazardan qarash kerak emas global miqyosda fikrli fikrlash payti keldi nimaga brend masalasini ko'tarishimiz kerak har bir tadbirkorni o'zini brendi bo'lishi kerak birinchi mana brend degani bu siz haqingizdagi tashqi имидж ya'ni siz ommaga nimani ko'rsatasiz va nimani taklif qilasiz va omma sizni qanaqa qabul qiladi agar mana shu opamizni mahallasini o'zida demak ikkita yoshni band qilib ishlayapti lekin bu narsani parallel ravishda ijtimoiy tarmoqlardan unumli foydalanib instagramdami facebookdami qaysi auditoriya agar unga mos va to'g'ri keladigan bo'lsa o'zini qilayotgan ishlarini chiroylikna ko'rsatib beradigan bo'lsa bunga o'rganish ham hozir hoziruncha qiyin emas imkoniyati bor man o'ylaymanki hozirgi topayotgan a daromadimizni to'rtta aga o'tadi man o'ylaymanki axborot davrida rivojlanish davrida boz ustiga sun'iy intellekt rivojlanayotgan bir davrda bundan faqat oqilona foydalanib tarmoqqa mana shunaqa foydali kontentlar bilan yaratib ko'paytirishimiz kerak kerakizozbek mana siyosat haqida o'ziz gapirdingiz o'ziz ochib berdingiz man ochiq ma'lumotlarni aytaman hozirgi kunda parlamentda ayollarni qismi foizini qirq foizga chiqarish reja qilingan bu juda yam yaxshi chunki siz aytganingizdek ayollar faol bo'lishadigan bo'lsa juda yaxshi bo'ladi lekin ikkinchi tomoni ham bor bu erkaklarni orasidagi bu yer ham ha siyosat ham raqobat maydoni erkaklar ko'proq faol bo'lishga chaqiradi chunki ayollar o'sha şey, e, davlatni yo davlatni qo'yilgan bir vazifalaridan biri ayollarni faollashtirish uchun yaratilgan sharoitda erkaklarni ikkichilar deylik ikkichilari orqada qolib ketish imkoniyati bor shuning uchun faollashishiga sabab bo'lyapti ya'ni bu yerda nafaqat ayollar erkaklarni ham faollashishi va davlatni rivojiga xizmat qiladi ana <laughs> <Ya, gülüyor> shu parlamentda bobur aka aytdilar biz balki ikkichiga aylanarmiz deyaptilar lekin psixologik jihatdan oladigan bo'lsak ayollarimizni borligi erkaklarimizga qandaydir bir quvvat beradi ularda ana shu parlamentda qandaydir bir ijobiy kayfiyatni maulm yordam beradi faolligini oshiradi shu sabab bo'lib demoqchiman Ora aytasiz va bizda yana bir qahramonimiz bor albatta sergeli tumanidan usmonova hilolaxon 2024 yilda yangi mehmon kutyaptilar marhamat o'zingizni tanishtirasiz assalomu alaykum usmonova hilola tadbirkorman tadbirkorlik bilan 15 yildan ortiq bo'ldi shug'ullanganim boshlaganimizga O'zim kichkinagina tikuvchilik sexim bo'lardi. Uh, mana prezidentimiz tomonidan berilgan berilgan uh, imtiyozli kreditdan foydalanib uh, 1 milliard kredit olib uh, faoliyatimizni kengaytirganmiz hozir <laughs> <coughs> rahmat hozirda uh, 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 <laughs> 100 dan ortiq ayollarni ish bilan ta'minlaganmiz Ularning ichida albatta ijtimoiy himoyaga muhtoj ayollarimiz ko'p hozir 100 tadan ortiq xodimingiz bormi shunda ho hozir tadan ortiq xodimimiz bor ularni ichida ayollar daftarida temir daftarda turgan ayollarni ham ishga olganmiz bitta narsani qanaqadir boshqa tadbirkorlardan farqli joyimizni aytib o'tmoqchiman mana prezidentimiz qanchalik ayollarni qo'llab quvvatlab nimasini mavqeyini oshirayotgani uchun biz ham shunga qaratilib uh, mana yangi tikuvchilik katta sexi barpo etganimizda kreditdan foydalanib Uh, ayollar uchun uh, dam olish xonasini yaratganmiz u dam olish xonasi qanaqa u yerda kirib misol uchun uh, yotib dam olmaydi uh, shu nimada ijtimoiy himoyada turgan ayollarimiz uchun uh, nogironligi bor ayollar ozgina uh, dam olish uchun sharoit qilib berganmiz chaqalog'i uh, bor ayollarimiz kirib bemalol farzandini qornini uh, to'ygizib uh, qarab uh, nima qilishga shunaqa imkoniyat yaratib berganmiz keling mana shu yuzta odam uchun biz qarsak chalaylik chunki shuncha insonni siz ish bilan ta'minlagansiz oilasiga qaysidir ma'noda moddiy bir yordam berishi uchun o'zingizni hissangizni qo'shib kelyapsiz navbatdagi qahramonimiz sergeli tumanidan nurmatova sora opa ularni studiyamizga taklif etamiz assalomu alaykum assalomu alaykum As yaxshimisiz xush kelibsizlar rahmat men toshkent shahar sergeli tuman nog'oyqo'rg'on mahallasi fuqarosiman nurmatova sora men o'z faoliyatimni tadbirkorchilik bilan boshladim men ko'chatchilik bilan shug'ullanaman teplitsa parni qilaman gullar yetishtiraman endi kengaytiri kengaytirish xohlab mahallaga chiqdim mahalla faollari yordam qildi ayollar daftariga kirgizishib kredit ajratishdi manga kredit olib yangi navla, ko'chatlar olib keldim o'shalarni ko'paytirib xudo xohlasa bu yil yaxshi foyda qildim yomon emasqancha qancha kredit endi juda ko'p emas ozroq oldim unaqa nima emas o'shanga besh million oldim undan bir o'n besh yigirma millionlik foyda qildim gullarni egib yetishtirib tumanimizda bir yuz o'n uch mingdan yaqin ayollarimiz yashab istiqomat qilishadi hozirgi kunda mana ayollar daftariga deb e'tirof etib o'tdilar prezidentimizning tashabbuslari bilan shu bizga ayollarga bo'lgan e'tirof va e'tibor tufayli to'rt ming yetti yuz qirq uch nafarga yaqin ayollar daftariga himoyaga muhtoj bo'lgan ayollarimiz olindi daftarga ro'yxatga va shundan o'ttiz ikki nafarga yaqin tadbirkorlik qilish istagida bo'lgan ayollarimizga uch yuz yigirma olti millionga yaqin kredit summalari ajratildi mana hozir e, bitta misolida sergeli tumanidan o'sha nurmatova sora opamizga o'sha gul ko'chatlarini yetishtirish payvandlash uchun besh millionga yaqin kredit ajratilib ulardan unumli foydalanib mana o'zingiz eshitdingiz o'n besh millionga yaqin sof foyda daromad qilishga erishdilar bu misollarni biz judayam ko'plab keltirishimiz mumkin mana o'ttiz uch millionga yaqin kredit olgan fuqarolarimiz bor ular tikuvchilik sexini ish faoliyatini boshlab oltita tikuvchilik o'sha qurol astahalari mashinalarni olib hozirgi kunda sakkiz va o'n nafarga yaqin mahalladagi xotin qizlarni bandligini ta'minlashga ko'maklashildi biz hozir ayollar haqida gapiryapmiz prezidentimiz konstitutsiyanig ellik yettinchi moddasida aytyaptilarda nogironligi bo'lgan shaxs to'la to'kis davlat himoyasidadir deyapti man bir ə, bu narsaga shu guvoh bo'lgan holda nogironligi bo'lgan ayollarga muhtaram yurtboshimiz tarafidan juda ko'p imkoniyatlar berilyapti ya'ni uch e, uchta yani, minimal okladgacha ulardan soliq olinmaydi birinchisi tadbirkorlik qilinsa ulardan soliq olinmaydi misol uchun yangi yo'l tumanida bir ayol qizimiz borlar bobur aka siz taniysiz shahnozaxon degan mana ular bular siz yuzta deyapsizku u nogiron bo'lishiga qaramasdan shu dugonalar jamiyati ikki yuz ikki yuzga nafar nogironligi bo'lgan shaxsni ish bilan ta'minlagan man <laughs> bunaqa <Ben, gülüyor> ayollarni juda ko'p misol qila olaman bu misol uchun o'sha prezidentimizni olib borayotgan siyosatlari prezidentimizni olib borayotgan g'amxo'rliklari bu tahsinga sazovorligi ayollarimiz mana qahramonlarimizga qarata aytaman va tele ekran qarshisidagi ayollarimizga qarata aytaman boringlarga shukur hamisha sog' bo'ling salomat bo'ling man shuni o'zimni hayotiy tajribalarimni kelib chiqqan holda mana shu studiyada qatnashib mana o'zim guvoh bo'ldim bu yerda hammasi tabiiy bu yerda kim bilan muloqot bo'lsa hamma bilan to'g'ridan to'g'ri aloqada bo'lib shu odamlarni muammosini hal qilishga harakat qildik shuncha mana nima desam bir ajrim yoqasiga kelib qolgan ya'ni parakan jinoyat yoqasiga kelib qolgan oilalarni eshitib shularga qo'limizdan kelgan hayotiy tajribamiz orqali shu oilani yarashtirib ya'ni kelishtirib shu oilaga qilgan nimaiki qilgan bo'lsa man o'shani guvohi bo'ldim to'g'risi bu yerda qatnashganlarni ko'pi yetmish sakson foizi ayollar bo'ldi endi ayollarga bog'lab o'tib ketmoqchiman ayollar avvalambor ona bu jamiyatda uni o'rni beqiyos man shu yerda aytamanki nimaiki bu yerda man niyat qilganman nimaki shu oilarni yarashtirib shu oilani tinchligini qanchalik man shu savob ish qilgan bo'lsa hamma savobimni man ota onamga bag'ishlayman deb niyat qilganman avvalambor shu niyatim yetganim uchun ham shu yetqazayotgani uchun allohdan shukur qilaman avvalambor hammanglarni bayram bilan tabriklab ahilligimiz oilamiz har doim shunday ahil bo'lib qolsin a shu bilan birgalikda aytib o'tishim kerak mana shu ko'rsatuvimizda yil davomida ishtirok etgan barcha ekspertlarga rahmat tashakkur izhor etamiz va shu o'rinda fursatdan foydalangan holda menga shunday imkoniyat berilyapti oramizdagi odamlar va yangi hayot ijtimoiy siyosiy tok shousini barcha ijodkorlarga rahmat va o'ylaymizki 2024 yilda ham biz bilan hamkorlikda faoliyat olib borasizlar va shu o'rinda aytib o'tish kerak reyting masalasi ham juda ham muhim biz uchun va bugungi kunda bizni oramizdagi odamlar ijtimoiy siyosiy tok shousi reyting bo'yicha birinchilikni hech kimga bermayapti birinchi o'rindamiz va yana bir bor juda ham ko'p iltimos qilishyapti va o'zimizni ham minnatdorchiligimiz bor oramizdagi odamlar ijtimoiy tok shousini eng jonkuyar ijodkorlar birinchi navbatda rejissyorimiz aziz akaga va qizlarimizga ham muxbirlarimizga mualliflarimizga jurnalistlarimizga ham o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz zero nafaqat toshkentda turib balki viloyatlardan turib ham bizni ko'rsatuvimizni yoritishda işte, qahramonlarimizni uylariga borib ijtimoiy ahvoldan xabar olishda işte, ular o'zlarini doimiy xizmatlarini beminat xizmatlarini aymasdan kelishyapti albatta bugun ko'rsatuvimiz davomida biz bilan birga bo'lgan tashrif buyurgan mehmonlarimiz barcha ekspertlarimiz qolaversa o'zlarining qadrli vaqtlarini ayamasdan bizni ko'rsatuvimizni boshidan to oxirigacha ekran qarshisida o'tirgan barcha muxlislarimiz tomoshabinlarimizga bugungi ko'rsatuv ijodkorlari nomidan chuqur minnatdorchiligimizni bildiramiz prezidentimiz tadbirlari bilan aytganda farzandlar tinchligi ularning baxtu kamoli jamiyatning eng katta boyligi ayollarimizning baxti xalqimiz jamiyatimizning baxtidir shunday ekan aziz ayollar aziz yurtdoshlar opa singillar barchangizga eng chinakam mana shunday ayollik baxtini tilagan holda bugun ko'rsatuvimizni nihoyasiga yetkazamiz albatta azizlar oramizdagi odamlar ijtimoiy siyosiy tok shousini tomosha qilishda davom eting salomat bo'ling